O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-2021 yillarda ko'p xonadonli uy-joy fondini saqlash va undan foydalanish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida ko'p xonadonli uylarni mukammal va joriy ta'mirlash hamda issiqlik ta'minoti obyektlarini qurish bo'yicha injiniring kompaniyasi Davlat unitar korxonasi Buxoro viloyati hududiy filiali buyurtmachiligi ostida Buxoro shahridagi Sifatmoni mahalla fuqarolar yig'indagi Abdurahmon Somiy ko'chasi 4/6 hamda 4/8 uylar atrofida davlat mablag'lari hisobiga 370 million so'mlik bolalar maydonchasi Orient Global House mas'uliyati cheklangan jamiyati pudrat tashkiloti tomonidan barpo etildi. Mazkur bolalar maydonchasining foydalanishga topshirilishi esa bolajonlar va ularning ota-onalari uchun haqiqiy bayram tuhfasi bo'ldi. Ilgari bir shur tashlandiq joy edi. Mana Allohga shukrki bu prezidentimizni mana zamonamiz shuncha rivojlangani Mana bu yangi yil oldi, mana shunday bolalarga qarang, bularga qarab yanada yoshargingiz keladi, xursand bo'lib, ularni quvonch cheksiz. Iloh yana shunday hamisha yurtimiz tinch, ozod bo'lsa, mana shuni tashkillashtirgan barcha ana shu rahbarlarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yangi yil hammaga omad, baxt, saodat keltirsin, avvalambor sog'lik bo'lsin. Mana bizning mahallamizga yangi o'yingoh topshirildi. Bugun mana ochilish marosimi bo'lyapti, bolalarimiz juda ham xursand. Maza qilib o'ynashyapti. Hamma qulayliklarga ega. Bu tashkilotchilariga hammasiga rahmat, prezidentimizga rahmat. Yangi yilga hammamizga bu yaxshi sovg'a bo'ldi. Bolalarimiz uchun ayniqsa hammasi quvonib, o'ziga sig'may o'ynashyapti. Viloyat va shahar hokimliklari tashabbusi bilan ko'p qavatli uylarimizning oldida bir tashlandiq yer mavjud edi. Shu tashlandiq yerlarga yangi mahalla binosi qurilishi taklifi berilgan edi. Shu qurilishni boshlaganimizdan keyin bu atrofdagi barcha joylar ko'kalamzorlashtirildi. Yangi nihollar qurildi, mevali, manzarali daraxtlar qurildi. Ana bolajonlarimiz uchun yangi ana o'yingohlar, bolalar o'yingohlari qurildi. Bu uchun minnatdorchilik bildiramiz. O'yin maydonchasi zamonaviy attraksionlarga ega, bolalarning shodon qiyqiriqlari hududni chulg'adi. Ayniqsa qorboboning sovg'alari ularga yanada quvonch, shodlik bag'ishladi.